O'rgatmagan bo'lsa, o'zim o'rgataman senga, tushundingmi? O'zbekcha urishamizmi? Давай. Bo'ldi ya. Yana nima bo'ldi? Yana nima bo'lisholmayapsizlar? Bu uyda tinchlik bormi? Munis. Har doim kichkinasi yo kattasi kattaman demaydi. Yana siz boshladingizmi, kelin? Men boshlayman, oyijon. Oyi, bunis mani kir yuvish gelimni ishlatibdi. Hidi yoqdi. Ishlatib ko'rdim, oyijon. Buni o'zimni pulimga o'zimga olganman. Bitta gel sabab shuncha janjalmi? Hidi uzoq saqlanar ekan, kiyimlarni ham yumshoq qilib qo'yar ekan. Ha, qarang, nimani talashibsizlar shuncha? A bu uchtasi birdek ekan. Matolarni himoya qilar ekan. Ha, ipakdek mayin qilib qo'yar ekan. Talashasizlar bu gelni, bolalarim. Bo'ldi, qilinglar, o'qiramanglar bir-biringlarga. Pensam chiqsin, kelin, sizga ham olib beraman. Sizga ham olib beraman. Unda hidini man tanlayman. Nima, siz tanlaysiz, men tanlayman. Tushunmadim. Voy, hay hay, bo'ldi, kelinjonlar. O'zim olib beraman dedim-ku. Kelinjon, manda qola qolsin.